Hamaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men Jamol Lochirov. Hurmatli tomoshabinlar, Toshkent shahar Yunusobod tumanidamiz. Mana shunda sizlarga mana Angisporada hunajincha buqachamiz keldi. Mana shuni ko'rsatib o'tmoqchimiz. Hurmatli do'stlar, kelaverasizlar, pulini yengil qilib beraman deyapti. Bu yosh mana 5 oylik buzoqcha ekan bu. To'qal zavodsiyga Angisporada toza astanan deyapti. Ularning nomerlarigacha bor ekan. Bakochi. Qanaqa ekan o'zi? Ko'zlari ham urmagan, boshqa qilinmagan. Buni 5 oylik deyapsiz. Bu 150 kg chiqadimi tirik vazn? 150. Ha, bunaqa narsalar yuborishni qaranglar. Libon narsa yubor. Libon. Hozir bu achiq gul bu. Baqlajon ekan. Shuni yeyapti mana achiq baqlajon nimasini. Bu xudo xolasa arzon narxda qilib beradi. Nech pul so'rayapsiz? So'ramiz, ozgina kami bor. Aka, mash arzon sotamiz bizlar. 7 million kami bor. Tirik vazmiga 150 kilaga boradi ekan, 5 oylik ekan mana, hurmatli do'stlar. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Nech pul qilib berasiz aka buni? Savdo qilishmadim? Aka, endi oladigan odam kelib savdo qila oladi, men ketib so'rayapman. Aha. Elektrib beraveraman aka, men bilasiz. Nuqul arzon sotaman deding? Arzon sotamiz. Bo'ldi gapi. Mana shu mol mana yuvosh joni bor, lekin cho'cho. Baqlajonni yema. Cho'cho. Yana bor, yuvosh. Yuvosh ham ko'radi-ya. Yeb ichlari zo'r. Zo'r mana, aka. Ha, mana. Ay, pullari butun sog'lig'i joyida. Ishtahasi zo'r. Buni yaxshilab boqish kerak, keyin semirib ketadi, xohlasa. Da, xohlasa. Hozir ham yetib boshlari yaxshi lekin. Prosta ichlari zo'r, aka. Unga boqish kerak xolos mana, o'tga to'ydirish kerak. Beda tashlayman, ichini ko'rasiz. Ha, bedani yeydi bu, yaxshi mana. Kech. Ha. Ey, ishlar aka. Urib yeydi bu. Selyosni yomon yopdi. Selyos qatto yeydi. Savdo qilishmayapsiz, ha? Yo'q, aka. Ha, bo'ldi xolos. Zo'r, xohlaysiz. Hamaga omad. Kelganda yedishdi, sog'ligi hamma uni tekshirib olishni tavsiya qilaman. Ishlaringiz omad. Qalaloqiga chiqib olasiz, kelib olasiz.